Garandoshing 50 ta bo'lsa. Ishton. Qizil ishton. Bo'lmasaga? Ha. Garandoshing garant. 76 da 49 ekan. Ha, magazindan olsangiz bo'ladi bitta. Magazinni olib garant turib oling. Magazin qayda? Ha, magazin qaydida? Magazinda xazinalar degan joyga tushasizda, tagiga tushsangiz turibdi. Tagidan. 100 ta telefon olamiz. Men ham shu 5 ta olsa bo'ladi. Oyni oxirigacha. Ha, 5 olsa bo'ladi. Men ham shu oyni oxirigacha ko'zlab qo'ydim. 5 ta, 5 ta. Kuniga 5 ta olsa bo'ladi. Ha, shunday. Men ham shu kunlik kuni olib, oyni oxirigacha shu garant yetkazib qo'yib, anaqa qilaman. Garantdan tushib qolsa, tushib harakat 24 ga. Garantdan nima tushar ekan, garantdan? Ye, bitta material tushar. Bitta material. Ha, 20 talikda beradi bitta material meni. Garant oching bitta qani ko'raylikchi. Shu 24 ta bersin. Anaqa qilishimiz kerak ekanda, bitta Discord ochib olishimiz kerak ekanda. Mana shunaqa narsalarga. Ye, onlaynda molik tushdi. Voy jalal. Erkin aka, assalomu alaykum. Hozircha chiqmayapti. Juda menga katta chiqadi deyman. Mana Chiqmayapti. Erkin aka bilan 1 yillik qilamiz keyslarni. Hozircha chiqmayapti. Bilmam, 125 deb aytdim-ku bir kuni. 128 ta. Bilan necha oyda 28 yig'dingmi? Ne chiqmayapti-ku. Tak, qarang, 10 talik tugsa bosingda, keyin pastdagi ana Cerebro Prem case'ga o'tib yozdik, UC ochilgan turibdi. Короче, meniki 53 bo'ldi daraja. Mo'ljal. Yonidan bitta ko'tarib qo'ydik. E, senga nima shtat ham? Adam senga nima tushdi adam? Hech bir şey yo'q. 65 ta otibman. Garantdan nima tushdi? Billah. E, menga qanaqa soch sotib olsam bo'ladi? 118 taga. 118 ga soch? Ha. E, bitta tangachalar bor ekan. U qanaqadir? Cerebro. Yo'q, e, hozir aytaman. Qanaqa tanga bu? Omadli tanga bor ekan-ku, dropga o'xshagan. Hozir inventarni ko'rish qani. Ko'k tanga dropga o'xshagan. Bittasi ham bor shu. Hamroh tangasi omadli tanga. Ha. Bo'ldi, bundan 162 ta bor menda. Nima shu? Unga sizda nechta bor o'sha? 116 ta ekan. Soch berar ekan, qizil soch. Qanaqadir. Hozir soch qoch qilmangda, yo 200 ta qilib bitta katta material oling, yo bo'lmasam bir parakachga оружие kelgan payti 200 ta ham 200 taga parakach olsangiz bo'ladi, yo bo'lmasam 500 taga mifik olsangiz bo'ladi. Yo bo'lmasa 400 taga ham turibdi mayda, chunki 7 ta mifik birdaniga kelganda 20 qilib qo'ydi. Qayda, qayda? Shu keyslar zarur, Lucky Spinda. Lukis, ha, mana shu yerda keyslar, tak. 118 taga listani bersa, ye, bular 400 ta ekan. Erkin aka, sizda qanaqa ketdi? Chiqmayapti. Erkin aka bir Bittalik ochib o'tiribsiz Erkin aka. Ha. Bu stil qilib oching. 10 talik qilib oching, 10 ta. 10 talik qilib Shans katta. 10 talik qilib ochdim, chiqmadi-ku, endi bittalik ochyapman. Bitta 10 talik, bitta bittalik qilib ochib ko'ravering. 120 tagacha tushib qoladi. Nechta o'tdi hozir? 98 ta. Ha? 98 ta bordim. To'xtang. Yana ikkita oting. Bittadanmi? Ha, bittadan ikkita oting, 100 ta bo'lsin. Yo'q, hozir 30 ta qoldi. Tushadi, tushadi. 30 ta qoldi. Nechta qoldi? 30 ta qoldi. E, bo'pti, shu ikkita otingni yana 100 ta bo'lsin. Omadlidan tushadimi? Ha, hozir garantdan tushiramiz Erkin aka. Ana qiladimi ikkita Erkin aka? Hozir bittasini otdim, ikkinchisini otaman endi. Karpuz bilan otavering ikkitani. Otdim. Bo'ldimi? 100 ta bo'ldi, ha. 120 taga berarkan, ey. Ana uni. Ha, bilaman, ana garant toshlaysizmi yo'qmi garantni? Qanaqa garant? Qayerda? Qarang, ikkita mana bittalik o'ntalik o'rtasida qadargacha turib o'shani ustiga bosing. Bosdim. Endi pastdagi 24 ustiga 3 marta bosib turib, ochish degan joyda bosing. 24 chiqdi lekin. Tushdi? Tushdi. Yo'q, Yana bir marta oting garant. Bosib turib oting. Qani, qani, qani? Ya, oting, oting, oting. Debdi. Kolleksiya, g'azni, оружие. Tushdi. Birinchi tushdi. Qani, qani, qayda edi? Ha, mana bular kolleksiya, Qanday o'tib ko'ring? g'azna, оружие. 24. Yo'q-ku. Ikkita. Turibdi. A, SV 24. Voy, бля, tushgan narsani qarada. Menga ham bir nima edi? M16 birinchi garantdan tushyapti. Ikkinchi garantni otdingiz yo'qmi, Erkin aka? Bosdim. Бля, anonga nima tushdi? Nima tushdi ikkinchi garantga? Bosdim. Bo'ldi, endi yana 20 ta oting, uchta katta material bo'ladi bu. Oh, бля. Bittadan otaymi, 10 tadanmi? 10 talik 10 tadan oting. 120 taga beradi hozir. E, anu beradi. Biri 20 beradi. Ha, uchta materialga aylanadi-da. 10 talikdan bitta oting. Бля, shu omadlisiz, menga DP ham bermadi. Ha, akkauntga to'plasam bo'larkan. Ko'p. Shunga ham to'plagandim. Ne, men har kelganda o'tiraveraman, Dalbekka o'xshab. O'tgan safargida ham yiqqanimda men bitta bir 100 ta yaqin bo'lardi menga ham. 80 ta otib tashladim o'tgan safar. Mana u ледник bitta bir tushganda, oddiy kesib tushib qolgan. Ледник mi? Ha, Ha. Omad ледник ka ketmagan. Bo'ldi, endi hech nima tushmaydi. Narigi akkauntda bilan nechtadan tushgan? Menga tekin оружие daqiqa tushgan 24, AKM, M16. Men o'tgan sezonnikida yig'dim bir marta. 120 ta o'shani oldim. Nomini bilmayman, uni oldim. M16 nima? M16. Katta bu, yashilimi yo ko'kimi? Yo'q, ya skelet olgu. Ha, shu yashilida, no, qon va suyak deganimi? Ha. Bitta shuni yig'ib oldim ben. Buni ham yig'ib yuruvdingiz kerak. Men ana shuni olmamda, ana shu qo'limda PUBG'da chiqqan to'rtinchi оружие, ana M16. Ko'p bergan u menimcha shu. Yo'q, chiqmayapti hozir. Nima, 10 ta nechta otdingiz? Yo'q, 10 talik otib bo'ldim, endi bitta qoldi. Короче, 120 ta otsang, 3 ta material. 120 ta otib bo'ldi menimcha yoki otmadim. Hozir ozgina qoldi. Bitta ikkita. Bilmadim. Ikkita uchta qoldi, otalik. Ha, пропуск qilib, bosib turing. Uchta materialga aylanadi hozir. Qani, 24 qani? Qaynasi qanaqa? Ketdi u. Yo'q, tugadi. Bilmadim. Hammaga.